Azizlar, qadimdan kelayotirgan urf-odatlarimiz, go'zal urf-odatlarimiz, kelin yengamiz tayyor bo'lsalar, urf-odatlarimizni boshlaymiz. Kelindan qilasiz. Jo'ra, ko'zing oydin, tabriklayman. Ya. Ko'zing oydin. Cuma men ham tabriklab qo'ying. Katta boshim. Ey! Qutini o'ylagan ko'zlari qayda? Aqlu dono so'zlari qayda? Topgani to'y bo'ldi, o'zlari qayda deya farzandlarini to'yini orzu etib bu dunyoni bevaqt o'tib ketgan qaynonajoningiz Jamilaxon enangizni ruh poklari uchun egilib egilib juftdan juftdan qilasiz ta'zim. Qo'ra do'li qo'yayotgan, murod etib to'yayotgan, topganni mana bugun chiroyli to'ylarga boshlagan qaynotangiz Jumavoy otamizni hurmatlari